Abro, kiribsanmi, qaradingmi? Bilmadim. Voy, qara, budjetga kiribman. Yo'q. Mana Abror, sen ham kiribsan, qara. Qani? Voy. Voy. Abror, zo'r bo'pti. Orzularimiz ushalyapti. Faqat kontrakt bo'lib qolsan-u. Endi nima qilasan? Unda o'qimas ekanman. Voy, nega bir pasta taslim bo'lasan? O'zi oyim kasal bo'lsalar, qanaqa o'qiyman? Hammasini birgalikda uddalaymiz. Kerak bo'lsa men ham ishlayman. Yo'q, o'zim uddalayman. Bo'ldi endi, yetar endi izlama. Ketayapman ortimdan yor bo'zlama. Xazonlarga ko'mib ketdim uval bo'lgan sevgini. Ishqni unut, unut meni izlama. Menga nima bo'ldi? Yurak kinam bo'ldi. Endi kulgun ustim. Ko'ngling to'lsa bo'ldi. Alamlar, alamlar, alamlar ezdi. Dilimda qolgan ishq dog'lari ezdi. Yomonlar, yomonlar yonimda kezdi. Muhabbatni qo'y, yuragim bezdi, sevgidan bezdi. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Bo'lmayin ko'ngilda zardalar, zardalar kelmagin yurakdan qilmagin parchalar. O'yinlar, o'ynalar sevgida har zaman sen bilan men bo'ldim bu zaman, bu zaman. Sog'inganimda kelmadi menga bahorni bermadi. Sog'indim seni yor, yuragim muzladi. Menga nima bo'ldi? Yurak kinam bo'ldi. Endi kulgun ustimdan ko'ngling to'lsa bo'ldi. Alamlar, alamlar, alamlar ezdi. Dilimda qolgan ishq dog'lari ezdi. Yomonlar, yomonlar yonimda kezdi. Muhabbatni qo'y, yuragim bezdi, sevgidan bezdi. Birgalikda uddalaymiz. Alo. Bolam, yaxshimisan? Ha, rahmat. Men yo'lga chiqyapman. O'zing kutib olasan, ha? Alo. Ha, ha, o'zim kutib olaman. Bo'pti, unda ertalab ko'rishamiz. Bo'pti, oyi, xo'p. Mayli, xo'p. Mayli, oyi. Menga nima bo'ldi? Yurak kinam bo'ldi. Endi kulgun ustimdan ko'ngling to'lsa bo'ldi. Alamlar, alamlar, alamlar ezdi. Dilimda qolgan ishq dog'lari ezdi. Yomonlar, yomonlar yonimda kezdi. Muhabbatni qo'y, yuragim bezdi, sevgidan bezdi. Yaxshimi? Ha, yaxshi. Ana. Men hozir. Assalomu alaykum. Hozir kutib turing. Xo'p. Ozib qopsanmi, bolam? Shu yerda davolanishim shartmidi? Sen ham qiynalib ketding. Qand kasalim ham 3-chi bosqichda ekan. Oyi, hammasi yaxshi bo'ladi. Kayfiyatingizni tushirmang. Hali ko'rmagandek bo'lib ketasiz. Ham o'qib, ham ishlab,
qiynalib qolmadingmi? Domlalaring yaxshimi bolam? Domlalarimiz juda ham yaxshi. Menga yordam berishyapti. Ha, yaxshi. Tushunmaganimni tushuntirishyapti. Baraka topishsin. Alamlar, alamlar, alamlar izdi. Dilimda qolgan ishq dog'lari izdi. Yomonlar, yomonlar yonimda kezdi. Muhabbatni qo'y, yuragim bezdi, sevgidan bezdi. Bugun yoshlarimizning yutuqlari juda ko'p. Mana shunday yoshlar bizning talabalarimiz ichida borligidan faxrlanamiz. Kuni kecha 2-chi kurs talabasi Abror Botirov xorijda o'qishini davom ettirish uchun grant yutib oldi. Tabriklayman. Rahmat. Mana